Qani aka, o'zingiz bitta chiroyli qilib to'st ayting. To'st? Ha. Mayli uka. To'st bo'lsa to'stda. Robbim Alloh. Qiblam Ka'ba. Dinim Islom. Kitobim Qur'on. Payg'ambarim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam tilimda oyati kalom la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh 18 ming olamni yaratgan Alloh turg'azib qo'yibdi yerni Alloh bo'y so'ndirib unga quyosh, oy va havoni go'zal qilib yaratdi odam atoni. So'ng buyurdi farishtalarga sajda qilinglar deya odam atoga. Farishtalar sajda qildilar, ammo Azozil ketdi riyoga. Meni yaratding dedi olov nuridan, insonni esa loy balchiq tubidan. Olim bo'lib dars berdim farishtalarga, endi sajda qilaymi odam atoga. Azozildan ranjigan Parvardigor olam berdi unga qo'pol qilib shayton degan nom. Bosildi Azozilga la'natli tamg'a, bir umr jannatdan bo'ldi badarg'a. Shunda ham insonga qilmasdan ta'zim so'rardi Allohdan faqat bir izn. Bandang tufayli shayton bo'libman, endi bir umr unga bo'layin dushman. Urab olay bandangni to'rt tomonini, yemirib asta-sekin qalb iymonini. Yuraman uning yurak qonida, ko'ramiz yurarmikin sening yoki mening yo'limda. Insonga aql berdi yaratgan Xudo, evaziga hech narsa so'ramay hatto muqaddas kitoblar orqali yo'lin ko'rsatib, tanla dedi haq yoki shayton yo'lin aql ishlatib. Shu bois odamga qasd bo'lib shayton qurdi inson ichida o'ziga makon. Odam atodan momo havo paydo bo'lgandan keyin ulardan zurriyotlar tarqala boshladi sekin. Odamlarda qolmadi zarracha vijdon, unutib Xudoni qoraydi iymon. Na uyat qoldi, na sharmu hayo, erkaklarda oru ayolda vafo. Bir o'rinda ikkovlon yotib benikoh, bundan ham og'irroq bo'lurmi gunoh? Shunda ham qarang mehribon Alloh qutqarib jaholatdan bandalarin. Elchi qilib yubordi payg'ambarlarin. Odam atodan to hozirga qadar o'tdi 124 ming payg'ambar. Ulardan Muso, Iso, xullas kalom, oxirgisi Muhammad alayhissalom. Rasulimiz payg'ambar bo'lmasdan hali Hiro g'origa bordilar ibodat qilgani. Shu vaqt Alloh farishtasi Jabroil kelib, sizni Alloh sayladi dedi payg'ambar qilib. Nur bo'lib yoritgaysiz devon hayotni, qalblarga jo qildi ushbu oyatni. Iqro bismi robbikallazi xalaqa. O'qi, seni yaratgan Robbingning nomi bilan o'qi. Quvonchdan muborak ko'zlari yoshlandi. Shukundan islomga da'vat boshlandi. Rasululloh da'vatda mahkam bo'ldilar. Ummatim deb jonlarini fido etdilar. Hazrati Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali raziyallohu anhumolar chin ummat bo'lay deb alayhissalomga sahobalar yo'l oldilar butun olamga. Sahobalar och yurdilar, hamda yalang'och, majnuniy sifatda o'sgan soqol soch. Aytdilar, hoy inson, och ko'zingni och. Jannatga intilgin, sen do'zaxdan qoch. Tovonlar teshildi yo'l azobidan. Insonni saqlagil deb go'r azobidan, qahraton qishlardan, yoz oftobidan, umid qilib Allohning savobidan. Zarurat bo'ldi kim bo'ldilar shahid. Uylariga qaytmoqlik bo'lmadi nasib. Mujohid bo'ldilar olamni kezib, Alloh rahmat qilsin jannat qilib. Bizchi yo'ldan adashdik sarobga boqib, kofirlarga ergashdik aroqni ichib.
islomga qarshi jang qilib essiz shuncha yil kofirlarga xizmat qilibmiz. Ajib zamonlar bo'ldi. Aka ukasini ko'zini o'ysa, jigarini ayamay so'ysa, muslimligini unutib qo'ysa, qiyomat bo'lib qopti Xudo xohlasa. Kambag'al bechora ochlikdan o'lsa-yu, boylar pul sochish bilan ovora bo'lsa, kofirlar o'lganlaring yaxshi deb kulsa, Xudo urib qo'ygan ekan bizlarni rosa. Shaytonning yo'lidan asrasin Xudo, islomi iymondan qilmasdan judo. Bor ekan Alloh taologa haqiqiy shaydo, farzlarin vaqtida kechiktirmay qilaylik ado. Alloh harom qilgan narsalardan o'zni tiyaylik. Alloh halol degan narsalar bilan birga bo'laylik. Qur'oni Karimning, ilohiy kitobimizning Moida surasida 90-91-oyatlarida aroq harom qilingan. Alloh harom qilgan narsani ichmanglar ukalar. Meni do'stim shunaqa. Mayli, sog' bo'linglar.